Assalomu alaykum, uzoq yaqindan tomosha qilib turgan aka-ukalar, opa-singillar va hurmatli kanalimiz a'zolari. Oldingi videoda ko'rganingizdek, biz Dubrovkaga keldik, akamizning oldiga. Hozir men sizlarga chiroyli qilib manzilni ham ko'rsatib o'taman va narxlarini mana bunaqa futbolka, bayroq va boshqa hamma narsa bor. Xullas, video davomida mana shu narsalar hammasini ko'rib ketasizlar. Hozir men sizlarga manzilni ko'rsataman. Mana metro Dubrovka, metro Dubrovkani ikkinchi vihtdan chiqasizlar. Mana bu yerda Dmitriy Soldatov bor, uni TikTokda hamma taniydi. Mana buni ostanovka yana bir marta ko'rsatib qo'yaman. Dubrovkani ikkinchi vihti. Ana shuni yonida Dmitriy Soldatovni yonidan tepaga yondagi eshikdan shuni ichkariga kirasizlar. Katta rinok bor o'sha yerda. Mana ichkariga kirib to'g'riga yurib ketaverasizlar. Ekskalatordan chiqamiz tepaga. To'g'riga ketaveramiz. Hozir mana shu yerda ozgina tezlashtiraman chunki sal uzoqroq. Mana shu yerdan to'g'ri ketaverasizlar, hech qayerga burilmaysizlar. Mana shu qulay vaqtdan foydalanib qolay, oldindan aytib qo'yaman. Mana bu hozir ko'rsatadigan futbolkalarimizga yoki shapkalarimizga hammasiga xohlagan so'zingizni yozdirishingiz mumkin. Zakaz qilasiz, borasiz, zakaz qilasiz. Xo'p, mana shunaqa so'z yozib ber deb yozib beradi. Yoki dostavkalar ham bor. Xohlagan joyga dostavkalar bor. Butun Rossiya bo'yicha narxlari ham arzongina. Telefon qilib bemalol gaplashishlaringiz mumkin. Akalar, yana bir marta tushasizlar. Yo'q. Uzoqroqda, ozgina. Uzoqroq ham qanday endi? 3000 taga yetib bo'lsa kerak. Metrodan chiqqandan keyin 3000 taga yo'lda. Tak, mana. Shuna kelgan joylarimizda mana telefonim turibdi. 10 dan 20 00gacha telefon nomerlar. Vatanparvar Fayziyev magazini. Kirib o'tamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Biz yaxshimiz. Aha, aka bizlarga ko'proq hozir. Shukr, akajon. Bizda faqat natsionaldi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Akajon, mana bizda faqat Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston va bundan tashqari yangi brendlar, ya'ni mana bu Umid kompaniyasi, USA degan o'sha zo'r futbolkalar kelgan. Shular yaxshi narsalar olib kelamiz-da, aka. Mana misol duxilar bor-ku, ko'ryapsiz, polkalar bo'shda, endi yangi ochganmiz. Har xil narsalarni olib kelmaymiz-da. Mana shu narsa agarda originalligini bilsam, ishlatib keyin odamlarga tavsiya qilamanda. Ha, birinchi bilib olasiz. Ha, birinchi bilib olaman. Hamma narsani o'zimga sinayman. Misol, mana bu duxi hedi 2 kun ketadi, bu arabski. Versace deydi bu duxini bilganlar biladi. Ko'pchilikni dastlabki qilganmiz, ko'rgan bo'lsa aytadi kommentariyada. Va bu yerda yana alhamdulillah bizning dinimiz ramzi, ya'ni Qur'oni Karim, payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kitoblari bor. Qur'oni Karim biz musulmonlarning kitobi. Buni hozir agar xohlasangiz ochib ko'rsataman, ya'ni men ochib bilmaydiganlar bor, bilmaydi. Ochib qo'ying ichini. Gap yo'q. Ichini bo'lsin, ketdim. Endi ochiladi buni. Endi bismillahir rohmanir rohim deb ruchkasi bor. Ruchkasini shunday ochasizda. Keyin mana bu yondiradigan joydan yondirasizmi? Bosib knopkasida. Hozir pas holatda. Baland qilamiz o'zi. Mana qarang. Bu yerda baland qiladigan kinokalar ham bir o'zi. O'zidan. Mana shu sih bor. Mana bo'lsamiz. O'zbek. O'zbek. Bu bir domlamizni aytganlari, perevodlari. O'lim tinch, qon, cho'chqa go'shti va Allohdan o'zgaga adab so'yilgan narsalarni harom qildi. Mana boshqa tillar ham bor. German, Malayalam, Kurdish, Dari, Pashto, Qirg'iz,
تفسير إنتني بايلقلة تفسير صحيح مناسب بايلقلة افتري الأن ستستمع تفسير إنجليش أردو فرنش تركيش فارسي Bu kub, 12'den taşıyor. En asası 12'de telebor, karan Özbekçe. Elbette, bu zat sizlerge fakat olum tükme, anne, çocuğa göçtüne, Allah'tan Özbek'e atap söylegen derselerine haram kıldı. Kim ki maza talep kurucu, ve hatta ocağı bulmadan... Çips orkali pirvot berberadı, bana bir yerden boz sayır, tohtatadı. Yana qo'ysa davom etadi. Pasta bilanmi? Pauza. Shu yerdan. Keyin arabcha eshitadiganlar ham bor. Buni qo'ymaymiz, albatta bu avtorskiy bo'ladi. Buni qo'ymaymiz, chunki bu avtorskiy tushadi sizga, kanalingizga. Va mana bunday bismillah ham deb yopib va o'chiq joyini mana shunday bosasiz. Bizi sadaqallahul azim deb o'chadi. Keyin bundan tashqari bu muallim soni bor buning ichida. Bu kitoblarda mana bu qoida Bag'dodi deydi muallim soni. Bu o'rgatadi hammasini, o'qishni, tarzini arabcha tilda. Va bu yerlarda yana suralar, duolar va hamma kitob, buni mayda kitoblar bor. Shuni ichida va zaryadka naushniklari bor. O'zining komplektida mana shunday narsa bor. Bizga ko'proq narxi muhimroq bo'ladi. Ayni vaqtdagi narxni aytsangiz, keyin qo'shilishi ham mumkinda, to'g'rimi? Bugungi sana bilan ayni vaqtdagi. Ayni vaqtdagi narxi buni akajon. Hozirda bizda shu 5500 5000 da berilyapti. Bilmayman boshqa joyda, lekin insof bilan, chunki bu Qur'oni Karimni bilasiz, odamlarga foydasi tegsa, bizga ham savob tegadi inshaalloh. Albatta. O'shaning sababida bu shunaqa bo'lyapti. Va bu qora rangida bor, tasbihlar bor, bilganlar biladi. Ochib ko'rsatsizmi mumkin? Ochmayman, mayli. Bo'ldi, mana bu. Keyin mana qo'l kremda, mana misol opalarimizga qo'llariga krem yaxshiroq tavsiya olganman, foyda berganlar, misol opalarimiz bor, o'shani olib kelib qo'yganman koja uchun. Va bu yerda yana boshqa trendlar ham bor, misol Ana bu. Mana shu aytgan narsalaringiz birdan narxini aytib o'tib ko'rsangiz. Bulardan futbolkalardan kelsak, natsionalni yana Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'izistonlar 600 dan boshlab 800 rublgacha, undan qimmat yo'q. Hammasi. Hammasi. Keyin bu yerda kelyotgan bo'lsak, tumorlarimiz bor, mana bu 200 rubldan islom dinining ramzi. Va mana shu mana bunday narsalarimiz yaqinda keldi, bugunda keldi. Hali buni sinasini qo'yganimiz yo'q. Ochib bemalol mana dokumentlarim ketib qolgan ekan. Ha, dokumentlar qo'yiladi. Buni sinasini qo'yamiz xohlasa va o'sha musofirlarda imkoniyat qilib. Mayitda bayroqlar ham bor ekan. Ha, bayroqlar bor. Bayroqlar baribir kelganda o'zim ham aka bayroq izlaganman, qatdan topay deb. Endaji O'zbekistondan zakaz qilganman, kelmagan. Allohga shukr, hozir mana bayroqlar ana o'tda turibdi, hammasi bor. Bayroqlar necha puldan? 600 rubldan akajon. Unchalik qimmat emas, 600 rubldan. Joynamoz qo'yapman. Ha, bu yerda joynamoz qo'yilgan sababim chunki bu polkani yasaganimizda bu yerda nima to'g'ri keldi? Ana u pechka to'g'ri keldi. Shuni yopish maqsadida, ya'ni ham joynamoz bo'ladi. Tagida joynamozlar turibdi, karobkalar va ham joynamoz bo'ladi, ham mana shu narsani yopiladi, ya'ni u vid bersin deb. Keyin bitta yana Mana shunaqa narsalar akajon. Duxiylarga kelayotgan bo'lsak, duxiylarda sedana yog'i bor, sedana yog'i va mana bular bor. Duxiyga kelayotgan bo'lsak, hozirda momentda narkotik duxiyni ko'p kishi taniydi-da, mana bu narsa. Bu maslenni bo'ladi bu. Mana ichinda oddiygina ochib ko'rsatish mumkin. Buni qarang, sariqda maslenni bo'ladi, original narsa-da bu. Ular Dubaydan keladi, arabiski duxiy. Baribir mana shu yerda ham yozilgan, mana bu sepiladigani. Madayin Arabiya deb yozilgan. Arabiya. Ya'ni Arabiston bayrog'i ham bor. Yo'q, qolmayapti. Ko'rinmayapti? Qimirlatmaydi. Endi kameraga yaqin bo'lsa. Xabarimiz uzoqroq qolgan. Ha, rasmga qo'yib qo'yamiz keyin. Bo'ldi. Keyin bu yerda yana bor shokolad duxi bor. Shokolad duxida oldinlari akalarimiz ketgan edi Rossiyada-da. Radnoy akalarimiz ketadi. Mana buni rangini ko'rishingiz mumkin.
Şimdi separdı da bu şakalat dedi bizgi yok kardı. Yoş bol edik. Bizim Rusya'ya borsa ne yapılardı da şu dökülerden, kamat dökülerden alardı dedi. Lekin nasıl dedi? Hakikaten başka cöyde kamat satıyorken dökülerde özüm olgenman. Ama bunu cöyünü topkanım sebep, optum Araplar bile geplaştım sebep. Şu 250 isimden tonası belirlerdi. Arginanlar sen. Bunlar ama hamması. Hamması 250 rubol. Ha, bunlar adilini bu proste opkelip koyulgen. Lekin bular da prosta bu ham narkotik duxi. Bu bunga qaratganda bu farqli qilib bo'ladi. Bu kuchliroq bo'ladi. Narkotik sal. Narko deb yozilgan. Endi arablar narkotik deydi. Ha, sal yo'q. Yo'q, endi shunaqa deydi. Sheyx bor aka. Sheyx 77. Bu ham zo'r duxi. Trendda kelgan duxi mana bular ham. Mana rangini ham ko'rishingiz mumkin. Sab sariq rangda. Bu ham zo'r lekin dahshat. Diyem zor. Ayollarımız ge, fakat bittaki gen. Bittaki gen, man şu duhi. Bu, buna otunu yani mantale dedi. Mantale. Bu, ok sıfat böyledi. Mesela ok rangda böyledi. Lekin, cüdan zor. Tolki ayollar gibi belirgin. Lekin, narkotik duhini, narko duhisini. Ve mana bu boşka duhilerdi. Universal. Ham ayollar gibi, ham erkekler gibi çıkartırken. Şimdi ulmakken deki bu Allah da böyledi. Albatta bu yam duhi, bu yam mana ozi ko'rsatgani mana azora edi. Azora ham zo'r duhi, mana shu azora. Hozi olib kelgan edim, reklama qilaman deb. Misol bu duhi menga qo'limga tushdi. To'g'risini aytsam, aka, bir narsani olaman, o'zim ishlataman. O'sha narsa ko'ramanki, yaxshimi? Az vatandoshlarimga olib kelib qo'yaman. Mana shu tavsiya beraman reklamada. Har xil narsalar olib chiqib keladigan hamma narsani birinchi o'zim ishlatardim. Avval o'zim ishlatib, rezultatini ko'raman. Misol, kak minax deylik. Mana bu duxi ko'rsatdim-ku, mana bu qizil karobkadan. Mana shu 2 kun ketadigan hitdi. Buni shirasi bor-da. Sepasiz, misol, masalan, septizmi? Endi qo'lingizni qisangiz, shira bor va bu hidi bir yopishda uji yopishdi. Tamam. 2 kunga hidini ushlaydigan duxilar. Mana shunaqa gaplar kelgan. Ana Minax deb. Bularda narxi 1500-1600 so'mga berilyapti. Daje do'stlarimiz kelyapti, bizga masal pulimiz yetmayapti dedi. 1200 so'mga berilyapti. Chunki tushunsa bo'ladi, musofirdagilar pulni yerdan tushirib olmaydi. Barcha ishlashga kelgan. Shunaqa gaplar aka. Buni sovg'alar ko'ryapman. Bu sovg'alarning ichiga oddiy o'zi bo'lmaydi. 2 qavatli bo'ladi. Bir qavatida joy namozlar, tasbihlar va ya'ni mushkan var, duxilar. Mana shunday to'ldirib beriladi. Unda hisoblasangiz 7000 ga oshiq narsa bo'ladi, lekin biz 6500 ga beramiz. Misol joy namozlar, tasbihlar, elektronik tasbihlar, krem, misol sovun pavunlar, shampunlar mana shunaqa qo'shilib beriladi. Va sovg'a tariqasida inshaalloh. Keyin arabski shampunga kelayotgan bo'lsak, ana bu yerga hozir ko'rsataman sizga. Buni ham olib kelganmiz. Buni olib kelganimiz akajon. Bu soch to'kilishiga qarshi, ya'ni hozirda ko'ramiz, ko'p shampunlarda ishlatamiz. Fransiya boshqa davlatli shampuni bo'ladi, misol o'zimizda Xitoy bo'ladi, misol. Xitoy deb aytganda, hozir Xitoy trendda ketgan. Mana buni arabiski arab yozuvida yozilgan. Olib kelamiz aka. Turkiyada kompaniyasi bulardi. Olib kelinadi. Va bularni hidi juda ham zo'r bo'ladi va bu sochga mustahkam bo'ladi. Bilasiz, vitaminlar bilan boy. Va bu yerda opalarimizga soch to'kilishiga qarshi Protof Pehote i Cherni Timin yog'idan Zdorovye Dlini, ya'ni ruschasiga aytyapmiz, uzr o'zini aytib, sochni uzun qilib va o'sha mustahkam qilishi soch to'kilishiga qarshi ham erkaklarga ham ayollarga olib kelib qo'yganmiz. Sovunlar va mana shu vazelinlar va misol ozdiruvchi bo'ladigan misol ozdiruvchi dorisi bor. Bu hammasi giyohlardan. Buni prosta choy qilib ichasiz. Bu tabletka emas, choy qilib ichasiz va inshaallohki odamda Allohga ixlos qilgan insonni baribir o'sha naqd niyatiga yetkazadi. Shunaqa narsalar o'ka. Mana akalar bemalol kelurasizlar, videoga yaxshi tushyaptimi, uncha yomonmi bilmadim. Sizni TikTok ssilkalaringiz ham bor-a, TikTok ssilka, YouTube ssilka hammasi opisaniyada bo'ladi. Xudo xolasa mana key. Tojikiston o'zimni chiroyli qilib qo'yay. Tojikiston.
Ben bu yıllarda yine güleyler Uzbekistan, Tacikistan. Tak, bayraklar. Kırgızistan, Uzbekistan, Tacikistan. Ben bitti, benim Kırgızistanlı kılım var iken. Ben bitti, bitti, akamızdan geldi. Kilent, akı kaydansız? Ben. Ancandan akı. Kili oran akı. Hoş. Xullas akalar, mana shunaqa gaplar, bemalol kelaverasizlar. Telefon nomerlarini ham qo'yamiz. TikTok ssilka opisaniyada bo'ladi hammasi. TikTok, YouTube'dagi hammasi opisaniyaga qo'yamiz. Xudo xolasa bemalol kelaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.